5000 so'm skidkamiz bor. Kechasi bilan ko'mir sola olib jodaganlar bo'lsa, 24 soat uylarda bitta temperaturada ushlab turadi. Assalomu alaykum akalar. Biz очередной zakazlarimiz chiqib ketyapti. Bu yerda 2-300 kvadratli pechkamiz. Bittasi утепление bo'lgan, bittasi утепление bo'lmagan variantda. Bu klientimiz bizni Instagramdan ko'rib olib zakaz qilgan, polniy 4 listda 300 kvadratli pechkamizni утепление qilib yasab berganmiz. Bunkerlarimizga 3 qop ko'mir sig'adi. Spetsialniy setkalarni qo'yib qo'yganmiz, elak qilib. Bu pechkamiz bo'lsa 300 kvadratlik, polniy 3 listda bo'lgan. Bunkerlarimiz bunga ham 3 qop ko'mir sig'adi. Spetsialniy setkalarimizni elak qilib qo'yib qo'yganmiz. Akalar keyin kechasi bilan ko'mir sola olib jodaganlar bo'lsa, biz dastavkalarimiz ishlayapti, ishxona ishlayapti. Bizga aloqa etishinglar, pechkalar qilib beramiz. Do'st bunkerimizga 3 qop ko'mir sig'adi. 3 sutkagacha yetadi ko'mir. 24 soat uylarda bitta temperaturada ushlab turadi. Akalar, shu videodan ko'rib zakaz qilganlarga 5000 so'm skidkamiz bor. Keyin ko'p kommentariy yozgan odamga 500 so'm MMK hisob beramiz.